Assalomu alaykum. Bugun juda ko'p kelgan savollar bor. Bular norozilik bildirishgan. Nimaga menga bergan savollarimga javob bermayapsiz deb shu savollarga qisqa-qisqa tez-tez javob berib ketmoqchiman. Ko'p tarmoqli doktor D va doktor D IVF klinikalarining asoschisi va rahbari, tibbiyot fanlari nomzodi, MD, PhD, butun dunyo tan olgan tibbiyot jurnallarida ko'plab maqolalarning muallifi. Hozirgi kunda tibbiyot sohasida qilgan ko'plab ixtirolaridan doktor D klinikasi Yevropa va Amerika Qo'shma Shtatlarining nufuzli klinikalarida foydalanib kelinmoqda. Mustaqillikni 10 yilligiga bag'ishlangan eng yaxshi innovatsion texnologiya va tibbiyot sohasidagi ixtirolar tanlovi laureati. Butun dunyo va Yevropa seksopatologlar uyushmasi a'zosi, Amerika reproduktologlari jamiyatining a'zosi, seksopatolog, reproduktolog, androlog, 30 yildan oshiq tajribaga ega oliy toifali shifokor Irgashev Dilmurod Saatovich. Birinchi bor savolim. Yoshim 20 da turmushga chiqqanman, lekin menga o'zimdan ancha katta yoshdagi erkaklar yoqadi. Tengdoshlarim ko'zimga yosh boladek ko'rinadi. Bir necha marta o'zimdan katta erkak bilan uchrashib yurdim. Bu normal holatmi yoki kasallikmi? Hozir hech qanaqa aloqaga chidamayapman, lekin xayolimdan chiqmayapti. Iltimos yordamingiz kerak. Bu juda qattiq, sizdan juda qattiq hurmat qilaman, yordam bering. Birinchi bo'lib, sizlarda bunaqa holat bo'lishiga men ko'p e'tibor berganman. Agar esingizda bo'lsa, gerontofobiya deb aytiladi. O'sha erkaklarni yoshi kattaroq erkaklarga ayollarni ko'proq yaxshi ko'rishi, otasiz o'sgan qizlarda o'sha otaning mehriga muhtoj bo'lib katta bo'lgan erkaklarda ko'proq ayollarda shunaqa hodisa ro'y bo'ladi. Ular o'sha otasi bo'lib yoki unga qizini erkalamagan, o'sha erkaklik mehrini olmagan bo'lsa, o'shanaqa qizlarda ham bo'lishi mumkin. Bularda birato'la hayotdagi o'sha ko'rmagan narsasini kompensatsiya qilish ham yaxshi ko'rganidan va o'sha erkakdan u o'ziga ota erkak bo'ladi. Shuning uchun ular ko'proq o'zidan yosh kattaroq erkaklarga turmushga chiqishadi. O'sha 15 yosh, 20 yosh katta, undan ham katta erkaklarga turmushga chiqishga harakat qilishadi. Shunaqalari borki, o'zi bilib turamiz, ba'zida mana eshitib qolamiz, endi ko'plar uni ishonishmaydi, boshqa qilishmaydi, aytishadiki, buni bir merkantil yoki bir qanaqadir moddiy qiziqish bilan katta erkakni yaxshi ko'ribdi, mana u bilan shunga xohlayapti deb, lekin yo'q. Ishtinda shunaqa o'sha katta yoshli erkaklarni yaxshi ko'radigan ayollar bor. Buni sababini aytib o'tdim. Bu psixologik muammolarni orqasidan kelib chiqqan, chunki ulardan himoya va otadan mehr va birato'la o'sha erkaklardan oladigan hirsiy nimalarni ham bitta odamdan olishni xohlaydi va bu chustvolar hammasi aralashib bitta o'sha nimaga tushib qolgani uchun shunaqa bo'ladi. Endi o'sha o'zini turmushga chiqqan ekan yosh, o'sha o'zini tengdoshi bilan nima yaxshi udiltariyni olmayotgan bo'lsa, sizga o'sha seksopatolog agar qabuliga keladigan bo'lsak, masalan, sizga yaxshi verbalni direkt bilan yoki samovnishenie bilan yoki gipnoz bilan ta'sir qildirish mumkin. Sizga bo'lgan narsalarni ajratib tashlaymiz. O'sha otaga bo'lgan mehr boshqa, erkak kishiga bo'lgan mehr boshqa, hirsiy mehrni bir-biridan ajratib, uni differentsiate qildirib, sizga yordam berish mumkin bo'ladi. Keyingisi, testosteronni oshirish uchun nima qilish kerak deydi. Birinchi bo'lib bu aytib o'tganman, qisqa tez aytib ketaman. Birinchi bo'lib semizlik bo'ladi, odamlarda o'sha ortiqcha vaznni yo'q qilish kerak. Eng birinchi bo'lib. Keyingisi, o'sha vaznni yo'qotish uchun sport bilan shug'ullaning. Sport bilan shug'ullanganda kardio bilan birga men ko'p bu narsani tashviq qilaman. O'zim ham har doim shug'ullanaman. Boshqalarga men bilan birga trenovka qilinglar deyman, trenerlarga o'rgataman va kardio bilan birga o'sha toshlar bilan ham harakat qildirish kerak. Shu juda ham yaxshi bo'ladi. Keyingisi, odam juda yaxshi uxlash kerak, ya'ni chuqur uyqu. Chuqur uyqu o'sha 7-8 soat bo'lgan chuqur uyqu odamda testosteronni ko'p ishlab chiqarishga va uni yaxshi organizmga ta'sir qilishiga yordam beradi. Keyingisi stress. Stressni kamaytirish kerak. Men ko'p o'sha ko'rsatuvlarimda aytib o'tiraman. Odamda o'sha hamma gormonlar preglandin degan o'sha gormondan kelib chiqadi. Bu animal fat deymiz, o'sha hayvon yog'idan, dumbadan, haligi ovqat yeyishdan, boshqadan o'sha paydo bo'ladi. Birinchi bo'lib yog'li ovqatlardan
o'sha pregnenolondan ham stress gormonlari chiqadi, ham testosteron paydo bo'ladi. Agarda ko'proq sizda stress bo'ladigan bo'lsa, o'sha pregnenolon qolmaydi, keyin testosteron ishlab chiqarmaydi. Biz mana shuni gormonal istashiyeni deb aytamiz. Ya'ni men sizlarga tushunarli bo'lish uchun ham kasblarimga ham ko'p tushuntiraman, chunki internet sahifalarida haligi xo'sh turnoy ichidagi aqlli doktorlar ko'payib ketgan, notor maslahatlar bilan bo'lar bo'lmas gaplar bilan xalqni chalg'itib, ularning notor fikrlari bilan ularning miyasini ajratib qo'ygan. Bilib qo'yingki, o'sha pregnenolon o'sha stress hisobiga rasxod bo'lganini hisobiga qozon bo'sh qoladi-da, bunda testosteron ishlab chiqara olmaydi. Shuning uchun u yetishmaydi. Demak, stressni kamaytirish kerak. Stressga olib keluvchi omillarni yo'qotish kerak. Har xil nevrozlar, odam o'zini ustida haligi bo'lar bo'lmas narsalarni, fikrlarni miyasida aylanib yurishali, depressiv yoki kutuvchi nevrozlar mana shu stressni kuchayishiga olib keladi. Yoki qalqonsimon bezi ish faoliyatini tushib ketishi ham o'sha nimaga olib keladi? Stresslarga olib keladi. Keyingisi o'sha odamlarga har doim profilaktika uchun testosteronni boosterlarini qabul qilish maslahat beriladi. O'sha boosterlar deganda men doim aytaman, vitamin E, vitamin A, sink degan o'sha nimalar bor. Bular nimani testosteronni ishlab chiqarishda juda katta omil hisoblanadi. Va asabni o'sha saqlash uchun B6 vitamini o'sha magniy bilan birga juda yaxshi bo'ladi, ya'ni stressdan to'xtatadiki va sizga aminokislotalar, masalan, Andraford yoki Nafirtil mana dorilarni ham kak booster sifatida ko'p maslahat beraman, shu dorilarni qabul qilib ham o'sha testosteronni oshirishga yordam bo'lishi mumkin. Qanchalik siz muskulingizni ko'paytirsangiz, qanchalik yog'ingiz kamayadigan bo'lsa, qanchalik stress ketib, yaxshi uxlab turadigan bo'lsangiz, demak sizda kuniga testosteron oshiradi. Keyingisi, jinsiy aloqada kim birinchi qoniqish kerak? Ikkala odam birga qoniqish kerak. Seksual gormoniya ham degani shu hisoblanadi. Iloji boradigan bo'lsa, erkak kishi jinsiy aloqani boshqaruvchi hisoblanadi. Inisiativa uni qo'lida bo'lishi kerak. Aloqaga ham, tayyorlash ham, demak, o'sha birinchi etapimiz preludiya bo'ladi. Birinchi fazasi, ya'ni ayolni tayyorlash, ikkinchisi peting qo'l bilan o'pib, boshqa qildirib tayyorlash, keyingisi o'sha friksionli faza bo'ladi, keyin o'sha eyakulyatsiya bo'ladi. Siz friksionli fazada o'sha ayolingizni orgazmiga kutib turishingiz kerak. Ayol kishining orgazmi bo'lgandan keyin eyakulyatsiya bo'ladigan bo'lsa, ya'ni erkak kishi kontrol qilayotganda nur ustiga a'lo nur bo'ladi, o'sha o'zaro seksual gormoniyaga olib keladi. Agarda sizda qanaqadir kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, o'sha kamchiliklarni topish kerak. Buni kopulyativ sikl deymiz, o'shani o'zini sostavlayishi deymiz, bo'linmachalari bor. O'sha qaysi bo'linmasini buzilganini hisobiga gormoniya yo'q, demak, tegiga yetibdir, o'shani to'g'irlash. Demak, sizda kopulyativ sikl yana to'g'irlanishiga va seksual gormoniyaga erishishiga yordam bo'ladi. Assalomu alaykum Dilmurod aka, savolim bor edi. Sperma 0% bo'lsa, uni ko'tarib bo'ladimi? Men juda qiziq savol. Menga qabulimga kelganda buni azazospermiya deymiz-a, daje hamkasblarim tomonidan bu menimcha noto'g'ri tushuncha berilgan 0% buni ko'tarsa bo'ladi. Xalqi tushunchasida bu qanaqadir protsent bilan hisoblanadigan narsa qilsa, 0 degani sizda urug' chiqmayapti degani, ishlamayapti degani. 0 degani yo'q degani. 0% ekan buni ko'tarsa bo'ladi. Yana tushuncha shunaqaki, qanaqadir bir sehrgar bir tabletka borki, uni ichib yuborsangiz, kuf suv qilib sizda urug' paydo bo'lib ketib qoladi. Hech qanaqa narsa emas. Demak, agarda azazospermiya bo'lsa, uchta holat bo'ladi. Men qisqa aytib o'taraman. Birinchisi, u tuxumi yetilish, shakllanish davrida urug'i olib chiqib ketadigan yo'llar yo'q, shakllanmagan yoki u tiqilib qolgan, shuning uchun urug' chiqmayapti. Ikkinchi holati aytamiz, uni ichida juda urug' shunchalik kamki, masalan, bitta stakanga yarim tomchi suvni tegiga bitta tashlab qo'ysangiz, to'nkarsangiz ham oqib chiqmaganda keyin bu tashqariga chiqmaydi. Shuning uchun sizda urug' chiqmayapti. Uchinchi holat, biza o'sha test qilamiz-da, azospermalni faktorlar ko'rib chiqamiz. Agar deletsiyalar bo'ladigan bo'lsa, demak, germatit hujayralar, ya'ni ona hujayralar, spermatozoidlanish beruvchi ona hujayralarning o'zini yo'qligi, bu esa o'z nimadan siz o'ta hech qanaqa spermatozoidlar ishlab chiqarilmayotganligini xabarini beradi. Endi hozir zamonaviy texnologiyalar qo'llaydigan bo'lsak, o'sha birinchi holatda agarda yo'llari shakllanmagan mukovatsidoz yoki shunga o'xshagan kasallik yoki tiqilib qolgan bo'lsa, prokol bilan mikroteza deymiz, uni olib ekish mumkin. Ikkinchi holatda tuxum ochiladi, ichidagi hamma narsa bu yoqqa tashqariga olinadi, ekstrakti deyiladi, uni embriologiyaga yuboriladi. U embriolog uni 24 soat ichida bir chekkadan hammasini titib ko'radida, topgan spermatozoidlarni olib o'sha yuvadigan yashaydigan suyuqlikqa sovuradi. Bir sutka yiqqan spermatozoid nechta bo'lsa, o'shani olib tuxum hujayrasi bilan unashtirib, hosil bo'lgan embrionni 3 kun 5 kun boqib, keyin ayolga
amaliyot qildirib bola qildirish mumkin. A uchinchi holatda bo'ladigan bo'lsa, faqat o'sha embrion qo'yish mumkin bo'ladi yoki donor spermatozoidlarni ishlatib bolalik qilish mumkin bo'ladi va bu odamni o'sha uchinchi holatdagi odamni butun umrga gormon zamestitel terapiya deymiz, o'sha butun umrga testosteron oladigan terapiyaga o'tkazish kerak bo'ladi. U odamlar yo'q qisqa yoki uzun, men ko'proq prolong testosteronlar deymiz, 3 oyda qiladigan testosteronlar yoki implant deymiz, o'sha implant qiladigan testosteron yoki patchlar bor, yopishtirib qo'yilgan testosteronlar bor. Shunaqa formasini qabul qilishni men maslahat berardim. Jinsiy aloqa paytida ayolimni urgim keladi, lekin ba'zida o'zimni to'xtatib qolamay qolyapman. Endi bu savolga men bir paytda juda yaxshi javob bergan edim. Demak, bolalarda o'sha o'zi rivojlangan paytida o'sha ko'pincha ruhiy qanaqadir azor yeb yurgan bolalarda, o'sha psixologik qanaqadir o'sha azor yeb yurgan bolalarda o'sha tarbiya va barcha holatlarning orqasida o'sha nima jinsiy sadizm deymiz, kinolarda ko'rgan bo'lsangiz, haligi qamchilab urib, boshqa qildirib, haligi ayollarni boylab qo'yib, qiynab o'sha o'zini rohat baxsh qiladigan erkaklar bo'ladi. Bular o'sha ko'pincha hayotda nimjonroq, o'sha o'zi kuch olmagan, boshqa qilmagan erkaklarda uchraydi. Ko'plar noto'g'ri berishadi, savobni haligi o'ylashadiki, haligi xuligan bolalar, haligi to'polonchi bolalar mana shunaqa urib boshqa qiladi. U butunlay boshqa narsa, masalan, har qanaqa erkakda testosteron gormoni zo'r bo'ladigan bo'lsa, u agressiv bo'ladi. Masalan, shu agressiv bo'lgani bilan lekin ayoliga bo'lgan munosabatda u butunlay boshqacha bo'lib qoladi. Ayol kishi nima uchun ko'proq mana shunaqa agressiv bolalarni yaxshi ko'rishadi? Ular genetik sifatida birinchidan o'sha agressiv bolalarda testosteron ko'pligini, testosteron ko'p bo'lgandan keyin kuch ko'pligini, uni quvvati ham, baquvvatligini, boshqalar bilan urushganda ham, boshqaganda yutib chiqishini biladi. Lekin uni yaxshi ko'rgani uchun uni oldida bu juda haligi qo'ydek, haligi yuvosh haligi bo'lib qoladi, xotinni himoya qiladi, hammadan unga bir davolday bo'lgani uchun ayollar ko'pincha shunaqa erkaklarni yaxshi ko'rib qoladi. Ani botaniklar emas, beshga o'qiydigan ko'pincha masalan o'sha sinfdagi to'polonchi bolalarni yaxshi ko'rib qolishadiki, ularni xayolida genetik sifatida erkaklarni mashq ko'rishadi. Endi men bu jinsiy aloqa qilayotganda ichidan zavq kelib, xotiniga urish yoki xotinni qiynab, o'sha o'shani qiynalayotganini ko'rib olayotgan odamlar, u qattadir o'sha ruhiy o'sha muammosi bor, o'zi hayotda qanaqadir o'sha ruhiy kechirmalardan o'tgan erkakda shunaqa narsa hosil bo'ladi. Buni o'sha seksualni patologiya deb to'g'ri aytiladi, buni sadizm deb aytiladi. Agar siz o'zingizni kontrol qilayotgan bo'lsangiz yaxshi, agar o'zingizni kontrol qilolmayotgan bo'lsangiz, demak mutaxassisga murojaat qilish kerak. Bu muammo hisoblanadi, jiddiy muammo hisoblanadi. Siz azob ustida, o'sha agressiya ustida yoki nimaning ustida ayolingizga o'sha qattiq jarohat bilan yomon narsa qilib qo'yishingiz mumkin. Shuning uchun bu narsani o'sha qarash kerak, nima qilish kerak. Lekin ayollarni o'ziga yo'q, lekki deymiz, ya'ni yengil, masalan, shapaloqlar, o'sha sog'al yengil-yengil o'sha qilingan narsalar ularda ham o'sha jinsiy qo'zg'alishi, ehtirosi oshishiga sababchi bo'ladi. Buni o'rtasida o'sha yengil shapaloq bilan ayol kishiga qattiq berilgan zarbani o'rtasida juda ham kuchli farq bor. Endi ba'zi bir ayollarda mazoxizm degan narsa bo'ladi, ya'ni shu og'rini o'zi boshidan o'tkazib o'sha yaxshi ehtirosdan udutvariyni olamiz deymiz, qoniqadigan yoki orgazmga yetadigan ayollar bor. Bularga ular o'zligisi kelib qoladi. Qanaqa yer bu, bir marta bir urmagan, bir mani qiynamagan, bir nima qilmagan, ularni xayolida o'sha er kishi shunaqa jostki bo'lish kerak, o'sha o'rinda ham ayollar ozgina qiynash kerak, o'sha bu ham o'zini darajasi bor, boshqasi bor, o'sha qiynash darajasida ayol kishida ehtiros kuchli bo'lib, juda yorqin, yorqin deymiz, ravshan o'sha unda orgazm hosil bo'ladi va ayol kishi shuni xohlaydi. И uni talab ham qiladi. Ba'zida o'zi to'polon qiladi, eri bilan urishadi, boshqa qiladi, eri keyin shaqillatib urgandan keyin o'sha narsani maza qiladi, o'shani o'sha paytda qo'shiladi o'zi, shundan o'zi rohat kechadi. Erkaklar ham bilishadi, ba'zi bir erkaklar bu to'g'rida yozishadi. Xotinim deydi, albatta oldin janjal qiladi, oldin urishamiz, urush bo'lgandan keyin qo'shiladigan bo'lsak,
shu qo'shilganda ikkalamizga ham yaxshi bo'ladi. Ну, bu agar garmoniya ikkalovda sadomazoxizmmi yo o'sha пограничный состояниегача bo'lgan ahvoli bo'lsa muammo yo'q, lekin bundan agar bitta-bittasi sog'ligiga muammo keltiradigan bo'lsa, albatta mutaxassisga borib ko'rinish kerak va davolanishni biz maslahat beramiz.